Er kishi 30dan oshgandan keyin jiq xo'shalliqqa qolmaydi ekan. İşten düştüm. Bugün do'konimga yana keldim. Oldingi zo'pingdan keyin xulosani chiqaraylik. Mana ko'ramizmi? Jo'zim chizyapti talaga. Ishada o'tiray. Vah, bunda suyun havada qiziliq choy ichsa alamat katta. Ustam, bana burunqidek ashini orqadan xomyandan birini ach chiqa. Ustam oldirashmi, meniki ajab chiqmaydi. Voy ustam, mening bulamdi ya. O yana bormi? Ko'rdinglarmi? Meni ko'rdinglarmi? Ma'lab qaydandan tutgandan keyin paydi keldik. Teshmadash. Mecazanlar Yaxshi, Obdan kapsizlar. Qolishni qo'ymay. Yağlı. So'rab boqaydigan bizning kaplarimiz ta'mi qandayroq bo'libdi? Bo'ldi-ku. Yumshoq, shunday yumshoq pishibdi. Ham yaxshi ekan. Daridanmi, aldirmi? Va bilan. Mana beshida ishida o'ltirdinglar hamda teshag'im o'rin Bu qo'ydi. yer rahat. Necha vaqtdan tuqcham. Hozir bilammi, avam yo'q. Ular rahat kesal qilamiz. Ma'qul. Kelib turasizlar? Kelimiz. Ha? Davom. Fikrli bo'lsa deb tursanglar. Bo'ldi, chatoq yo'q. Ma'qul. Chapda bilan bo'pti kavom. Rahmat adash. Obdan o'tiringlar sen. Ma'qul. 的方面， Vah, malazim. Vah, kep yotqanlar jiq mana. Mendan keyin chiqib bo'lguncha men yeb turay. Balkim oldirganga kelmaydigan, vaqt soni to'shqanda oldirsimi keldigan bir hikmatli ishli bor. To'ylashga tegishli yoki tegishli bo'lmagan badallarni bilib, hurmat qilib, ko'ngil ayab shuncha qilibmi erishgili nomardlik bo'lg'achqa oq ko'ngil kishilarmi borgan siri bag'ritosh bo'lib ketadi ekan. Uzun bo'pti. Qolmaydi, menda yapmoq bor. Suv ichib o'tay. Vah, mana. Men ko'pim chiqib bo'ldi. Xo'shalligimni ishib turay bugun. Muzdek. Bakalım düştüm birkaç dal. Sucuğunu bir dal. Babanı bir dal. Yaz geldi. Xo'shalligimizni unutib qolmaylik. Vah. Mana. Vah. Mana. Bizning mana. Oy. Kaç ketdi ma o. Alhamdulillah. Başqalar sizni mo'yin bo'lyaptamdi yoki lozim qilyaptamdi bilib yashang. Yuzsiz odam o'zining muhtojligida sizni chekkisiga tangan bo'lsa, sizning muhtojligingizda soyasini pulga sotadi. Abayqi yegan narsam ism degan timg'o mana ustidagi og'inimiz qo'yib qo'ygan. O'shadan hammadan jiq adamni ko'rdim. Yaxshi yozibsizlar, ismim bilan qo'yibsizlar. Rahmat. Eng jiq beğeni yurakni beğeni shu. Qo'ylar jo'ra bo'pti. Shu og'inimiz ayrim usul qilsangiz
bir şey kersiniz. 10 zık kebap, koyu göğsü, 10 zık kalı göğsü, 2 börek. Ne güzel akıttım birine. Hoşallığınız için. Siz beni koyalığa cörde koyduk. Hoşallık katlamasıydı.